Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Million jamoasi sardori Davron Kabulovning Instagramdagi kuzatib boruvchilari soni 1 milliontaga yetdi. O'zbek shou biznesi vakillarining Instagramdagi kuzatuvchilari 1 milliondan ortganlari sanoqli xolos. Fikrimizcha ular 10 taga yetadi. Davron Kabulovni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Albatta, Instagramdagi kuzatuvchilari, shuningdek muxlislari bundan-da ko'p bo'lishga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.